Do'stlar, mana Otabek akam arpa nonda yeb iste'mol qilib ko'rdilar. Bularda hozir bir taklif bor. Hozir o'zlari taklifni aytib o'tadilar, nima taklifligini. Otabek aka nima taklif bermoqchisiz bu arpa non haqida? Xo'p. Kuzatuvchilarimiz mana shu baribir ularga qiziqdi. Bir xil bemorlarimiz endi sharoitiga qarab, bir xil dangasalik qiladi, dori ichishlikka kasal bo'lib qoladi. Ha. O'z vaqtida ichishga eslashib qoladi. Biz o'zbek xalqimiz non bilan xamir bilan ham non bilan yevoramiz, to'g'risi. Ana aytadi, non podo qilasan, non bilan yeysan degan. Shunaqa. Endi misol uchun zo'r oldin qilgandim bir. Endi shundan to'xtab qoldi, tandirlikka yopilib ketdi, toki bo'lardi. Shunaqa qilib berdi, giyohlarni solib. Xo'p, bu sizga zo'r taklif, har bir kasallikka shikoyatiga qarab, misol uchun sahri borlar non mumkin emas, misol arpa noni bo'limini zo'r foyda qiladi. O'shanga sahar tushiruvchi va davolovchi, oshqozon bezini davolovchi, sahar miqdorini normaga olib keluvchi sizga giyoh beraman-da, resept qilamiz. Arpa noningizga qo'shasiz. Faqat zakaz asosida, misol uchun, например, bu kim 50 ta zakaz qilsa, o'sha 50 tani faqat siz uchun o'sha narsani tayyorlab beramiz. Biron bir kasalligingiz bo'lsa, hech kasal bo'lmasin, o'sha sahri bor deyapti, to'g'rimi? Sahri borlar, qon bosimi misol uchun, parazitlar, gijja, qurtlar uchun ham. Bolalarni ham qurtini tushirishga yordam beradigan giyohlaringiz ham bor, to'g'rimi? Nafaqat yosh bolalarga, yosh kattalarda ham bu narsa bo'ladi o'zi aslida. Hurmatli o'sha asal mikroskoplarda olingan o'sha video qiluvdim-da. 5-6 minut odam ko'rib ketdi. Uni target qilmaymiz o'zi. Birdan ko'tarilib ketib qoldi-da, asalning foydasi. Och qoringa bir kun oldin meva-cheva salatlar yeb turib, ertasiga ertalab nahorga asalni suvga aralashtirib ichsa, qurtqumursqa parazitlarni o'ldirib chiqib yuboradi tanani. Agar toza asal bo'lsa. Toza asal bo'lsa-gina. Toza asal hattoki sahrni tushiradi. Da, u ham to'g'ri. Agar asal toza bo'lsa-gina. Albatta. Yaxshi do'stlar, mana hozir arpa nonga shu bularni giyohlari bo'ladi. Har bir kasallikka o'zlari tayyorlagan tabiiy giyoh bu, dori emas, hech qanaqa, to'g'rimi? Tabiiy. Ana o'sha tabiiy giyohni olamizda, xamirga qo'shib aralashtirib, siz faqat zakaz asosida tayyorlab beramiz. Agar oddiy arpa non oladigan bo'lsangiz, jo'natib yuboramiz, lekin nima kasallikka kerak bo'lsa, menga yo Otabek akaga biror telefon qilsanglar, men ularning nomerlarini qoldiraman. Otabek aka mana shunaqa Bekzodjonga arpa noniga mana shu nimadan giyohlardan berib tayyorlab bering desangiz, biz siz uchun immunitet uchun tayyorlab beramiz. Agar shu mahsulot boshqalarga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol siz orqali olsa ham bo'ladi. Otabek aka, bo'lmasam siz bilan aloqadamiz. Men sizning nomeringizni bularga qoldirib qo'yaman. Kimda nima savol bo'lsa, kommentda yozib ketinglar. Biron bir fikringizni biz inobatga olgan holda biz shu fikrlarga asosan biz tayyorlab beramiz. Otabek aka, bo'lmasam siz bilan hamkorlikni bugundan boshladik, xudo xohlasa. Otabek aka bilan mana hozir rasmga tushib qo'yamiz. Salomat bo'linglar.